Заправка da 500 km пробег ni ders ders uradigan Spark avtomobilimiz tayyor bo'ldi. 4 поколение, 48 talik gaz balon установка qilib berildi. Original jihozlari bilan 4 поколение propan установка qilib berdik. Adashmanglar, propan установка qilib berdik. 48 talik bo'lganligi uchun bemalol o'yin deb aytamiz. Xudo xohlasa, 500 kilometrni bo'lmadi o'ldim deganda 450 kilometrni ders ders urib beradi, Xudo xohlasa. Qo'yilgan jihozlarimiz bilan bitta-bitta tanishtirib o'tamiz. Блок управления miz Alex Optima Pico, original Polshada ishlab chiqarilgan блок управления установка qilindi. Elektron sistema, MAP datchik, FU datchik, включатель gacha Polshaniki hisoblanadi. Форсунка miz original, высокоскоростной Adax форсунка, maksimal darajada gazni porshinga cho'tka yetkazib beradi. Original Adax reduktorlari bilan установка qilib berildi. Kimga shunday sifatli, tezkor, ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Bu komplektatsiyani narxi kimga qiziq? Kommentariyada tirs plyuslarni qoldiring, biz sizga albatta javob yozib boramiz. Kanalimizga obuna bo'ling. Obunachilarimiz uchun alohida 100 000 so'm chegirmamiz bor. Именно mana shu установка bo'yicha.